Oqilona javob. Rivoyat. Alisher Navoiy Xuroson hokimi Husayn Boyqaro saroyida bosh vazir ekan. Podshoh hamma vaqt Navoiyning maslahatlariga quloq solar edi. Kunlardan bir kun Husayn Boyqaro ertalab saroyga kirishdan oldin Navoiyga ko'rinish beribdi-da, ko'rsatkich barmog'i bilan boshini ko'rsatibdi. Navoiy ham xuddi o'sha barmog'i bilan tilini ko'rsatibdi. Husayn Boyqaro boshini chayqabdi-da, saroyga kirmay iziga qaytibdi. Voqeani kuzatib turgan Navoiyning shogirdlari bu imo-ishoralarning sababini so'rashibdi. Navoiy bu jumboqni yechishni ularning o'zlariga havola qilibdi. Shogirdlar o'ylab topisha olmabdi. Shogirdlardan biri Navoiyni gapga solish maqsadida siyohdonni ag'darib yuboribdi. Shunda Navoiy: Abdullatif, nega buncha xayol parishon bo'lmasangiz? Siyohdon ag'darildi. Kechiring ustoz, haligi muammoning sababini o'ylab xayolim qochibdi. Navoiy boyagi imo-ishora ma'nosini aytishga majbur bo'libdi. Husayn Boyqaro: Boshga baloni nima keltiradi? Men til deb javob berdim. Shogirdlari Navoiyning ziyrakligiga qoyil qolishibdi.